Shogir, o'zimizni shiorni bir eslating. Ha. Akfachilar bor, akfachilar ming yaxshidir. Akfachilar bor. Hayvonundan yaxshidir. Biz uyog'ini aytmaymiz. Ha, topdimmi mana aka? Assalomu. Menga qara, men fortichkani qachon qo'yib berasan? 1 yil bo'ldi, bitta fortichkaga. Akajonim, ro'zai Ramazon kunida insonni qalbini og'ritish yaxshi emas. Qalbinggachi tupurib berganim bor, sovqatib o'laman endi. Akajonim, o'zingizni bosing. Ro'zai kunda ro'za bo'lishingiz mumkin aka, sog'lig'ingizni yo'qotishingiz mumkin. Aka, sog'liq topilmaydi. Hamma narsani topsa bo'ladi. Hozir men sizga tushuntirib beraman. Tem bo'lib biz insonlarning haqqiga xiyonat qilgan inson emasmiz. Shogirdga chaqiring hozir. Shogird, qarab oling. Ha, bo'ldi usta. Sizga hozir sistemani tushuntiraman. Qarang, do'ppizni yechyapmiz. Shogirdga kiygizamiz. Qalay yarashdimi? Endi shogirddan olaman. O'zimga kiyaman. Yaxshimi? Endi do'ppizni olamanda, oxirida o'zizga kiygizaman. Qalay? Hop, nima bo'pti? Maqsad nima? Yo, akajon, sizni pulingizdan qarang, shuncha odam foydalanyapti, shuncha odam xursand bo'lyapti. Fortichkangizni qo'yib bermaymiz emas, faqat sal kechroq qo'yib beramiz. Shogird, siz ishingizni qilaveringmi? Alisher Navoiyning davrida insonlar bir-biriga yomonlik qilmagan. Odamlar birov-birovning haqqini yemagan. O'sha insonlar avlodidanmiz aka. Usta, qaysi birida qotiray? Ey, mana unda qotir, mana unda. Qaysinda? Mana u drelda qotir, drelda. Ha, bir pas qisib tursang, mayda bir kishi uxlayapti. Aka, Nodira begimlar bor.